Voy, sen jippillab nimalar deyapsan? Eringlarni boshqa ayolga uylanishiga aslo qarshilik qilmanglar. Agar u dunyoda buning uchun sizlarga qanaqangi ajr berilishini bilganinglarda edi, o'zinglar sovchi bo'lib borib, eringlarni majburlab uylantirib qo'ygan bo'lardinglar. Aynan, opajonimni bizga shunday mujdalar beryapsizki, o'zingiz ham shunga rozi bo'lgan bo'larmidingiz? Ay, o'zim o'rgilay sizdan. Nimaga rozi bo'lmas ekanman? Albatta rozi bo'lardim. Axir bu Ollohni buyrug'i-ku. Ollohimni buyrug'i-ya. Unda biz ham shunaqa qilamiz. Keling, opajon, sizni bitta bag'rimga bossam, maylimi? O'zim o'rgilay sizdan. Ollohni buyrug'iga bir zumda taslim bo'lgan sizni men turib bag'rimga bosishim kerak. Qani? Keling. Aylanay opaginamdan. Alloh rozi bo'lsin sizdan. Opajon, aslida anchadan beri men sizga kundoshman. Eringiz, to'g'rirog'i, ha, erimiz meni o'zlariga nikohlab olganlar, lekin sizga aytishga qo'rqib o'tirgan edik. Hozirgi suhbatingizdan shunga amin bo'ldimki, siz shariat amriga taslim bo'lgan jannatiy ayollardan ekansiz. Voy, sen jippillab nimalar deyapsan? Qanaqa kundosh, qanaqa ering? Ha? Kim eriga tegasa, kim kundosh? Kim eriga Qo'yib yuboring. tegasa, qanaqa Qo'yib yuboring. Opa, tuzukmisiz? O'zizga keldingizmi? Yaxshimisiz? Suv iching. Yo'qol ko'zimdan. Turq so'q. Gap amali bilan bo'ladi, opaginam. Hammamizni yig'ib olib, qo'shxotinlikka da'vat etdingiz. Eringizni qizg'onmanglar deb, a? O'zingiz amal qilmaydigan gapni bundan keyin gapirmang. Xo'pmi? Eringiz o'zingizga siylov. Bir sinovga yaramagan oqila. Nayrang bu. Yashamagur. Yashamagur. Opa, suv ichib oling. Ol. Suvingni. Voy, xayr. Har qancha niqoblamang, riyokorlik baribir o'zini oshkor etadi.